Alo, Alo, assalomu alaykum. assalomu alaykum. Maftunaxon bilan bog'landikmi? Ha, Maftunaxon, sog'misiz, salomatmisiz? Xayrli kunlar bo'lsin. Sizni bezovta qilib rahmat. qo'ymadimmi? Yo'q, rahmat. Rahmat kattakon, agarda bezovta qilgan bo'lsam, avvalambor afv etgaysiz. Maftunaxon, bugungi hayotingizdagi go'zal kunlardan biri shukronalik, shodiyonalik ayyomlaringiz, qarshilab olgan yana bir go'zal bahoringiz muborak bo'lsin deyman. Rahmat. Hamisha yaqinlaringiz baxtiga sog' va omon bo'ling. Chehrangizdagi tabassum sizni hech qachon tark etmasin. Bunday yoshlarni, bunday bayramlarni ko'pini qarshilab, inshaalloh ikkilanmasdan 200 yoshlarda yashash ham nasib ro'z aylasin. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat kattakon, ayni daqiqalarda uyali aloqangizni band qilib turgan yaqinlarimga tabriklar loyihasi va ushbu loyiha boshlovchisi bilan g'oyibona suhbatdasiz. Biroz qimmatli vaqtingizni olgan holda sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi mehribonlaringiz nomidan bugun siz uchun go'zal tabriklar kelgan, shularni sizga yetkazib bersam maylimi? Mayli. Rahmat kattakon. Rahmat kattakon, va mana shu o'rinda sizga bir savol bilan murojaat qilsam, nima deb o'ylaysiz Maftunaxon? Mana shunday chiroyli kuningizda qay bir yaqin insoningiz sizni xursand etmoqlikni istadi? Taxmin qilib ko'ring-chi, bu sirli inson kim bo'lishlari mumkin? Onam bo'lsa kerak. Mashalloh deyman, juda ham to'g'ri topdingiz. Bugun bizga maktub yo'llab, sizni dunyolarcha yaxshi ko'rib ardoqlovchi mehribon onajoningiz Zulfiyaxon opamiz bo'lar ekanlar. Va mana shu go'zal tabriklarimizga jamiki oila a'zolaringiz, buvijoningiz, dadajoningiz, singlingiz, ukangiz ham mana shu chiroyli tabriklarimizga hamrohlik qilib qolishar ekanlar. Rahmat. Rahmat kattakon, ana endi ruxsat etsangiz, mehribon onajoningiz nomidan kelgan chiroyli tabriknomalarimizni siz uchun o'qib eshittirib bersam maylimi? Xo'p, mayli. Rahmat kattakon, marhamat qilib diqqat qilasiz. Men o'qishlikni boshladim. Assalomu alaykum, yuragimning bir parchasi, jonimning huzuri, qalbimning qo'ri, hayotimning mazmuni, olamlarning egasi hadya etgan bebaho tanho boyligim, jonim qizim, jahonim qizim. Seni bugungi shukronalik, shodiyonalik ayyoming, olamlarni quvonchlarga to'ldirib, baxtlarga to'ldirib dunyoga kelgan kuning bilan chin qalbdan samimiy muborakbod etaman. Bu to'lgan yana bir bahoring muborak bo'lsin deyman. Bundanda go'zalroq, bundanda chiroyliroq yoshlarni qarshi olishing ham nasib aylasin. Bilasanmi mehribonim farishta qizim, mana shunday chiroyli go'zal kuningda senga barcha eng ezgu tilaklarni tiladim. Nimaniki orzu qilgan bo'lsang, barchasiga ortig'i bilan erishishingga ham tilakdoshman. Jonim qizim, ilohim umring uzoq, taning sog', rizqing butun, toling baland bo'lsin. Allohimning har ikki uyida ham o'zi sevgan, o'zi suygan bandalari qatorida bo'lgin. Qadrligim jonim qizim, seni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Hamisha hayotda baxtdan quvonib yurgin. Go'zal yaxshi kunlarni guvohi sohibasi bo'lgin. Doimo eng yaxshi kunlarni sohibasi bo'lgin. Inshaalloh jannat saidalar saflarida turmoqligingni, ikki dunyosida ham yuzimizni yorug' qilmoqligingni ham duo qilaman. Barchamiz seni juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz, shuni bilasanmi? Dardimga malhamim farishta qizim. Yomon ko'zlardan, yomon so'zlardan Allohimni o'zi seni asrasin. Sen uchun dunyodagi eng chiroyli, eng go'zal tilaklarni tilab qolaman. Seni bergan Robbimga yana ming bor shukrlarim bo'lsin. Yana bir bora bugungi shukronalik, shodiyonalik ayyomlaring muborak bo'lsin jonim qizim. Alloh bergan mo'jizasan nurli yuzim. Senga boqsam quvonchlarga to'lar ko'zim. Boqishlaring, qaysarliging xuddi o'zim. Robbim bergan omonatim jonim qizim. Qizalog'im bunchalar ham beg'uborsan. Alloh bergan jannatdagi hurg'ilmonsan. Ming bor shukr baxtimizga o'zing borsan. Jannatlarga yo'lak bo'lgan jonim qizim deya mehribon onajoningiz o'z maktublariga yakun yasabdilar. Rahmat. Sog' bo'ling. Marhamat, onajoningiz uchun ham tilaklaringiz bo'lsa, siz ham bemalol aytib o'tishingiz mumkin. Baxtingiz sog' bo'lsin, umrlar uzoq bo'lsin.
qachon kasal bo'lishmasin. Mani onajonim ikkita qaynonamni ham ona deb qabul qilaman. Ularni ham yaxshi ko'raman, ularni ham umrlari uzoq bo'lsin. Bujonlarim, dodajonlarim baxtli sog' bo'lsin. Ukam, singlim, barcha jigarlarim hammaligini yaxshi ko'rib qolaman. Rahmat kattakon, inshaalloh aytganlaringiz kelsin va albatta chiroyli tilaklaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin deyman. Bugungi go'zal ayyomlarni yaxshi kayfiyatlarda yakunlab oling. Doimo yaqinlaringiz baxtiga sog' va omon bo'ling. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Rahmat, sizga ham sog' bo'ling. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Maftunaxon, mana bu go'zal tarona esa bizning ilohamiz tomonidan siz uchun marhamat. Megahit.uz Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qo'shu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qalbingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmang sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, sevgimiz asrasin sizni iloyim. Sevinu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevinu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hey, tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Megahit.uz. Самые новые хитовые песни.